Bunaqa tez natija bo'ladi deb o'ylamagandim. Biz Assalomu alaykum. Rahmat, gullar uchun. Rahmat. Rahmat sizga kattakon. Rahmat katta. Doktor, sizga katta rahmat. Eson qo'linglarga oling. Voy, qo'yavermaysizmi? Rahmat. Chin yurakdan. Rahmat, chiroyli gullar. O'tiringlar. Bunaqa tez natija bo'ladi deb o'ylamagandim. Biz kutgandan ancha muncha tez bo'ldi-da. Hayratlanarli. Ko'p joyda oldin, ha, to'g'risi, ko'p joyda davolanganmiz. Hali 6 oylab, 5 oylab endi, ha. Natija bo'ladi. Ha. Ancha nima qildik, hech natija bo'lmadi-da. Ha, bo'la 1%da kelganingizni pastida. Shunaqa edi, ha, 1% edi. Rahmat. Sizga ham katta rahmat. O'zimizda yorug' bo'lganida xursandman. Chin o'zi sizga ixlos qilib nima qilgandik. Videolaringizni oldindan men ko'rib borardim. Shu kelaman, kelaman deb, endi shu kunlarga kelish nasib qilgan ekan. Niyatimiz xolis ekan, ixlos ham qildik. Natija ham tez bo'ldi-da shunga yarasha. Bo'sh qo'ying. Ikkita qo'lingizni belingiz tagiga qo'ying. Xo'jayingiz kelganmi? Sizni tabriklayman. Rahmat. Mana. Voy, Dilnoz opa, sizga katta rahmat.